Jigarni himoya qilish uchun spirtli ichimliklardan voz kechish kifoya qiladimi? Yana qanday ovqatlar bu organga zarar keltiradi? Ularning ta'siri qanchalik xavfli? Ushbu videoda biz shu kabi savollarga javob beramiz. Ro'yxatimizdagi ko'plab oziq-ovqatlar sizni hayratda qoldiradi, ammo ularni iste'mol qilishni cheklash sog'lig'ingizni saqlab qoladi. Demak, o'z navbatida savol tug'iladi, jigar nimadan aziyat chekadi? Bu savolga javob aniq ko'rinadi. Jigar tanamizni qayta ishlangan ovqatlar, ichimliklar va dori-darmonlardan tozalash uchun javobgardir. Shunga ko'ra, bizning jigarimiz asosan tanaga kiradigan kimyoviy birikmalar, jumladan bizning dietamizning asosi bo'lgan mahsulotlardan zarar ko'radi. Demak, muammo faqat spirtli ichimlikda emas. Biz sevadigan va hatto sog'lom deya hisoblaydigan ko'plab ovqatlar jigarni asta-sekin o'ldirishi mumkin. Fast food zararlimi? Burgerlar, kartoshka fri va boshqa mashhur oshpazlik mahsulotlari jigarga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Sababi ularning tarkibida trans yog'lar, shakar, tuz va turli xil xid beruvchilarning ko'pligidadir. Darhaqiqat, fast food mahsulotlari bizning dietamizning deyarli barcha salbiy tarkibiy qismlarini birlashtiradi. Yog'lar qanday ta'sir qiladi? Ortiqcha yog'ni iste'mol qilish jigarning ko'proq yuklanishiga sabab bo'ladi. Shu sababli to'qimalarning degradatsiyasi boshlanadi. Bu organning funksiyasi uchun javobgardir. U yog' to'qimalariga aylanadi, uzoq muddatda bu jigar sirroziga olib kelishi va hattoki saraton xavfini oshirishi mumkin. Shakarning bunga qanday aloqasi bor deysiz? Yog'lar va shakarlarning so'rilishi bir-biri bilan chambarchas bog'liqdir. Jigarga yukning ko'payishi glyukoza so'rilishini buzilishiga olib keladi, chunki jigar insulin ishlab chiqarish jarayonida ishtirok etadi. Bu esa diabetning rivojlanishiga olib keladi. Ammo shakarning o'zi ham jigar faoliyatiga salbiy ta'sir qiladi. Bundan tashqari, oddiy uglevodlar oson hazm qilinadi va odam tezda vaznga ega bo'ladi. Hamda ortiqcha vazn qon tomirlari holatining yomonlashishiga olib keladi. Bundan tashqari, yurak va jigarga ortiqcha yuk tushadi. Go'sht jigarga qanday ta'sir qiladi? Yangi go'sht va qayta ishlangan go'sht mahsulotlari, kolbasa, vechina, sosiskalarni ajratish kerak. Qayta ishlangan go'sht ikki baravar zararlidir, chunki uning tarkibida bo'yoqlar, konservantlar, ko'p tuz va shakar mavjud. Ammo yangi go'sht ham afsuski ko'rinadigan darajada zararsiz emas. U juda ko'p oqsilni o'z ichiga oladi va dietada ko'p miqdorda go'sht jigarga yukini sezilarli darajada oshiradi. Bunday ta'sirning natijasi aniq: jigarda yog'li gepatoz rivojlanadi. Yana bir savol. Jigarni yana nima o'ldirishi mumkin? Bizning ro'yxatimizda eng ajablantiradigan narsa sut va un mahsulotlari. Ko'rinib turibdiki, sut sog'lom mahsulotdir, chunki uning tarkibida juda ko'p kalsiy va fosfor mavjud. Ammo shu bilan birga u juda ko'p yog'larni o'z ichiga oladi. Jigar ularni qayta ishlashi kerak va undan ham ko'proq pishloqlar hamda muzqaymoqlarda ham mavjud bo'ladi. Bundan tashqari, muzqaymoq shakar manbai ham hisoblanadi. Shuning uchun eng kam yog'li sutni tanlash va muzqaymoqni vaqti-vaqti bilan iste'mol qilish zarur. Un mahsulotlari esa dasturxonimizning kundalik mehmonidir. Agar ular butun don unidan tayyorlangan bo'lsa, unda ularni sog'lom deya hisoblash mumkin. Chunki bunday un qimmatbaho birikmalarga, shu jumladan kletchatkalarga to'la. Ammo tozalangan oq un bu birikmalarning ko'pchiligiga ega emas. Bu tez uglevodlar bo'lib, diabet hamda ortiqcha vaznning rivojlanish xavfiga olib keladi, hamda jigarga yukni oshiradi. Bunga shuningdek guruch kabi tozalangan donlar ham kiradi. O'z navbatida haqli savol tug'iladi. Qo'shimchalar haqida qanday ma'lumotlarga egamiz? Biz allaqachon shakar haqida ma'lumot berib bo'ldik, ammo sanoat mahsulotlarining aksariyati tuz, konservantlar va xushbo'y moddalarni o'z ichiga oladi. Bizning tanamiz uchun oz miqdorda tuz kerak. Bu kuniga 5 grammni tashkil etadi. Biz esa har kuni do'konlarning pazandalik bo'limlarida sotib oladigan tayyor mahsulotlar ko'p miqdordagi tuzni o'z ichiga oladi. Bu jiddiy muammo, chunki ortiqcha tuz jigarni, buyraklarni zaharlaydi va suyuqlikni ushlab turishga olib keladi. Bu esa yurakka yuk bo'ladi, shuningdek shish paydo bo'lishiga olib keladi. Xushbo'y qo'shimchalar orasida glutamat e'tiborga loyiqdir. Bu ko'plab Osiyo taomlarining an'anaviy tarkibiy qismidir.
Ammo bugungi kunda bu oshxonaning taomlari bizda ham mashhur bo'lib bormoqda. Ushbu qo'shimchani surunkali iste'mol qilish jigar saratoniga olib kelishi mumkin. Albatta, bu dahshatli kasallikning rivojlanish xavfi ushbu qo'shimchani ko'p yillar davomida ishlatishdan keyin paydo bo'ladi. Yana bir savol, jigarni qanday himoya qilish kerak? Ro'yxatda keltirilgan mahsulotlarni butunlay olib tashlash shart emas. Lekin siz taomnomangizda ularning miqdorini sezilarli darajada cheklashingiz kerak. Shirinliklarni mevalar bilan almashtirish mumkin. Bunday holda saxaroza o'rniga siz tabiiy fruktoza olasiz. Organizm tomonidan u yaxshiroq so'riladi. Shuningdek, mevalarda ko'plab vitaminlar va pektinlar mavjud bo'lib, ular ovqat hazm qilish va tanani tozalash uchun foydalidir. Tuzni iste'mol qilish me'yorini kuzatib boring va iloji boricha kolbasa hamda boshqa qayta ishlangan go'shtlarni kamaytirishga harakat qiling. Haftada 2 yoki 3 marta yangi go'shtni iste'mol qiling. Boshqa kunlarda esa uni baliq bilan almashtiring va kamida 1 kun vegetarianlar kabi yashang. Sizchi, jigaringizni qanday himoya qilasiz? Buni albatta izohlarda yozib qoldiring. Video borasida o'z fikringizni ham bildirib o'ting. Salomatlik va uzoq umr ko'rish haqidagi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling.